Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Saxovatkor bilan obunachilar, sog'lommisizlar? Hurmatli obunachilar, Xudo xolasa proyektimizga keldik. Inshaalloh ko'rib turganlaringizdek Xudo xolasa yine hurmatli obunachilar joyimiz sesmaga tayyor bo'ldi. Shunga hozir apalab kezash uchun hurmatli obunachilar taxtalarni tayyorlab turibdilar yana. Alloh rozi bo'lsin shu ustalardan. Hurmatli obunachilar, Xudo xolasa inshaalloh joyimiz ham ağaç basada yerine geldi inşallah. Allah razı olsun şu ihsan sever insanlardan. Hürmetli obunachilar, yine sizler bir sebepçi bulup ne diyen bir joy bir chiroyli qilib yine bir insana bir joyla teatrımız hürmetli obunachilar görüp turganlaringizdek. Ko'ringlar buni göz göze qo'ygan oldu hurmatli obunachilar. Buni evvelki ahvoli niskedi, hozirgi ahvoli nisk hurmatli obunachilar. Bu hozir ro'zgin elamiz kelsalar bir chiroyli qilib duo qilib beradilar inshaalloh. Xudo xolasa. O'zgalarimiz hurmatli obunachilar. Butun bir xursand bo'ladigan kunlari bugun. Hali 2 kundan beri hurmatli obunachilar o'zgil mamani bir ekam ko'pma. Chunki hurmatli obunachilar bir yo'rib quvonib bir chiroyli qilib duo berdilar deb. Demingizni oling deb hurmatli obunachilar bir dam olishga berib ko'pma o'zgil mamani. Görüp turganlaringizdek Xudo xolasa hurmatli obunachilar. Ses bak hem bir tayar oldu. İnşallah hem bir yer. Daha kalasa. Yine hürmetli amaca görüyoruz yok konga oldu. Ustalar hormasınlar. Selamun aleyküm. Görüp turganlaringizdek hürmetli amaca ustalar yine apalap kiyeti alap tuttular. Ses bak. Hozir hürmetli amaçla Almat turşu bir ekemiz bilen getleşip tutmuz. Daha kalasa Almatlarını aldırıp şöyle gidecek semiyeden aldırıp kuyacakmız hurmatli obunachilar. Görüp turganlaringizdek so'nggi kelgan bir mashina penavolok pulini berib ulmadik. Endi shuni shu 3 kunlik yig'ilgan pullar hurmatli obunachilar injirozi Almatur 10 xalta sement. Xudo xolasa inshaalloh Farqat akam bilan gaplashib o'sam hozir shibini oldirib o'sak, Xudo xolasa sesmasini bir kun quyib tashlaydilar inshaalloh. 2 gün hurmatli obunachilar ustalarga dam beramiz keyin. Shu mobaynida Xudo xolasa inshaalloh shu qarzlari bir ondan bir öndürüp alamız degan umiddaman. Hurmatli obunachilar, shu ekranda qo'yib turgan qator kanalımıza bir e'tibor qilib tursangiz ehson sevar insonlar. Xudo xolasa ro'zgin elamizning shu quvonchidan sherik bo'lamiz. Alloh rozi bo'lsin barchangizdan. Dim bir hurmatli obunachilar. Odamning nima desam bo'ladi, bu ko'nglimdagidan joy chiqib kelsa, odamzod gözü quvonsa bu boshqacha bo'ladi ekan. Gündan güne chiroy chiqib keladigan ko'rganlaringizdek. Yine hurmatli obunachilar, ko'rsangizlar, haqiqatdan bir chiroyli joy bo'lib keladi Xudo xolasa. Inshaalloh shuni bitirib o'tsak hurmatli obunachilar, Xudo xolasa ro'zginarimizga bir chiroyli bir sharoitlar yaratib bersak, shu yerda odam bir etgan ishini o'zi faxrlanib, quvonib, qalbi quvonsa bo'lib hurmatli obunachilar, bir xotirjam yurishdan göz görsə, şunun bir chiroyli narsani yaratib bersangiz, bir insona imkoniyatlar yaratib berib, yaxshilik qilsangiz, bu shuningni bu g'arib bechoraga hurmatli obunachilar, albatta odamning ko'ngli ko'tariladi ekan. Men to'g'risi o'tgan safarga ya'ni Oygul opamni joyini bitirib berganda o'zimni boshqacha his qilgandim. Sizlar ham shuningni bir o'zingiz his qilasizlarmi? Shu etib bergan ishlaringizda o'zingiz hurmatli obunachilar, men bir sababchi bo'lib so'nib turibman. Lekin aslında buni hurmatli obunachilar sizlar qilib turibsizlar aslında. O'zingizni bir ko'rib, o'zingiz quvongan bir o'zgarishlarni ko'rsangizlar, nechta holatga tushasizlar hurmatli obunachilar. O'zimda shuni sust qilaman hurmatli obunachilar. Lekin haqiqatdan ham bir chiroyli joy olib chiqyapti Xudo xolasa. Ko'p yil davomida sizlarga savob yozilib turadi shuni hurmatli obunachilar, ish joyimiz. Alloh rozi bo'lsin sizlardan hurmatli obunachilar. Alloh taolo ham shu qilib turgan ihsonlaringizga neki umidda qilib turgansiz, Alloh taolo ham yetirgay. Buni minchak ishlari hurmatli obunachilar, iloji bo'lsa Kanada shu tez qarzidan chiqib ketib bitirib o'tsak, minchak savobli ishlar ko'psini qilib berdik. Shu ekranda ko'rib turgan qartar kanalımıza oz shu ihson sevar insonlar e'tibor qarab turgan iltimos sizlardan. Endi yana oz qoldi, dim. Yana oz qoldi hurmatli obunachilar, Xudo xolasa. Endi tushunaman. To'g'ri, hammaning oy oxiri ham 3 bayram bir qo'shaloq keldi. Tushunmaka bo'ladi, lekin hali qistoq yo'q hurmatli obunachilar. Lekin iloji imkoni boricha endi
İşlep birgen ustalar ham oz-moz o'ylashimiz kerak. Qalaversa shu materialni berib turgan insonlarni oz o'ylashimiz kerak. Baribir mablag' bo'lmasa, hurmatli obunachilar, shuni materiallar yetirib turgan ustalar ham, nelar ham, insonlar ham berib qiynaladi hurmatli obunachilar, oz-moz ham. Lekin ular ham doğru tushunishga, ular ham duo qilib qo'yinglar. 14 mingdan beri turgan pena bolakuni 12,5 berdilar hurmatli obunachilar, har bir shtukuni. Shunda necha so'm qaytib qoladi? 12, 13, 14 ming. Milyon so'm her birisinde, her bir ştukunda milyon so'mdan qaytib qoladilar shunda. Lekin ustalardan ham Alloh rozi bo'lsin. İlatkina qaraganda ham ancha arzon ishlatib turibdilar. Her bir ştukuni 1000 yo'q 5500 so'mdan ishlatib turibdilar hurmatli obunachilar. O'rib turibdilar her bir ştukuni. Ish pena bo'ladi. Bulardan ham Alloh rozi bo'lsin. Hurmatli obunachilar esa Alloh rozi bo'lsin barchangizdan. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa biz sal ish ekranda qo'yib turgan ekrandagi karta raqamlari, rozginalarimiz karta raqamlarini ozgina e'tiboringizni qaratib tursangiz, xudo xolasa tez kunda shu qarzimizdan chiqib ketamizdan umiddaman. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin. Ehson sevar insonlarga shuning videolarimizni tashlatib qo'yish esdan chiqmasin. Men sizlarga sababchi bo'lganim, sizlar ham bir insonlar bir sababchi olib qo'ysangizlar, hurmatli obunachilar, albatta buni savobi ihson qilgan inson bilan barobar sizlar savob bilan sherik bo'lasizlar hurmatli obunachilar. Men sizlarga bir sherik, savobimizga sherik bo'lganim. Lekin hurmatli obunachilar, esdan chiqarmanglar, like'larni bosib ketib, chiroyli bir kommentariy yozib ketish esdan chiqmasin. Alloh rozi bo'lsin, barchangizga sog' omon bo'linglar.